Yana issiqda turdim. Qani ertaga chiqaylikchi. Yo'q, boshim kepka kiyishim kerak. Voy, video o'layotgan eshikni tushib ketdi. Hammaga salom. Sizlar bilan men Jasur. Qaranglar, bugun issiq. Kepka kiyib chiqmasam вообще так. Bugun kecha tunda 85 gradus issi bo'ldi. Hozir esa 140 gradus, odam chidolmaydi bunga. Nima bu? Qishloqlar bilan maslahat qilib qo'yaman. Mana u muzlatgichdan chiqargandim, buni kiyib olamiz. Muzlab turibdi. Mana muz. Oh, sal kayf. Endi erta tez qishloqqa. Yo'q-ku bu yerda qishloqqa. Qishloqlar. Qishloqqa. Ha, mana qishloq. Qishloqqa. Biza bunker quramiz. Sen ham bunker qurasanmi? Yo'q, bizlarga bunkerni nimasi kerak bu gradusda? Nima deding hozir? Bu issiqda bizlar kayf etamiz. Unda o'zing qurmasang qurma, lekin men quraman, конечно. Chunki hozir men terlab olaman вообще так. Tez yugurib bormasam, yugur. Akalar, bunker qurishim kerakmi deyman men. Chunki mana bu yerda вообще так issiq xonam. Bitta paksida olamiz. Mana ularni ham olib olamiz. Lopatka. Lopatka kerak emas u bizga. Endi tez bunker quramiz. Mana bu yerga sakraymiz. Oyog'im qayer bo'ldimi? Biz qayerga quramiz? Ha, menda bitta mana bu yerga qurish mumkinmikin? Короче, mana bu yerdan quraman men bunkerni. Tez issiq, judayam issiq havo. Вообще так issiq bo'ladi deb o'ylamagandim. Issiqda вообще так o'laman u men. Bu issiqda pastga qarab ketaveramiz endi. Mana shuncha yetadi. Endi tez bunkerimizni katta qilamiz. Tez siqilib boryapman. Bu issiqda. Mana bu yerga muzlarni qo'yib chiqamiz. Muzlar lekin chotka ekan. Muz bo'lakchalarini qishloqdan 10 million dollarga ko'p qilib sotib olgandim qishloqlardan. Opa, temir, lekin bizga temir kerak emas. Paksida yeb olamiz akalar. Kunni issig'ida lekin hozir yozda, shunga bugun bunki Minecraftda lekin bunaqa issiq bo'ladi deb o'ylamagandim. Lekin bizni agar buni 10 mingta like qilsalaring, bu qishlog'imizni bir taktika ishlatib shapka tekkalamiz Minecraftda. Mana u hamma yerni qor bilan bezaymiz, короче. Lekin uning uchun sizlar like bosinglar, obuna ham bo'lib qo'yinglar. Shavkatni ham kanaliga obuna bo'linglar. Biz ham 50 ta bo'lmoqchimiz. Hammaga rahmat. 50 ta bo'lsak, juda ham chotki bo'lardi. Manimcha shunda shuncha bo'ladi, shuncha yer. Tavba, tavba. Ha, mana endi muzimiz endi erib ketmasa bo'ldi. Voy, ampaksida. Kim ham yerga qo'yadi? Ampaksida bu axir. Tepalarni ham qo'yamiz muz bilan. Konditsionerlar tugab qolibdi, magazinga borib kelsam, lekin konditsioner bizlarga kerak emas. Bizga bu bunkerni o'zi yetarli. Voy, lopatkani ham sotib olishim kerak ekan qishloqlardan. Zumradli lopatka lekin. Endi kechda hozir ular hammasi uxlaydi bu vaqtda Minecraftda. Qachon qaramsa qishloqlar uxlab yotgan bo'ladi uylarda. Issiqda ular kayf dedi hozir qishloqqa. Esingizdami? Bizlarga kayf dedi issiq. Suvlar ham lekin bu qurishni boshlayapti. Kecha tunda suvni yarmi qurib ketdi. Yema onangni. Tez hovliga bir chiqib kelish kerak. Tez chiqmasa bo'lmaydi. Uyimga borib kelayman. Tez. Slime block. Tez. Uyimdan kerakli narsalarni hammasini olaman. Yashiklarda ham olib olishim kerak men. Yugur bunkerga endi, yugur. Issiq, voy, oyog'im. Voy. Oyog'im kuydi oyog'im. Mana bu yerga bitta lampochka qo'yamiz. Mana bu yerga ham qo'yamiz. Oh, issiq. Odam buda siqilib ketadi. Bu to'g'risi, lekin bu Java emas, Java Minecraftda Javasi emas. Bedrockda o'ynayapman hozir men. Bedrock Dungeon. Javani xohlasanglar, lekin sizlar kanalimizda 100 ta podpisчик qilsalaring, ya qilsangiz biz Javada Titan kamera VMB shularni birinchi marta stream qilamiz. Mana bo'ldi, bunker ham tayyor. Endi mana bu yerga narsalarimizni qo'yaman. Yo'q, bu yerga qo'ymayman. Muz. Oh, lekin kayf. Oh. Mana bu yerda turadi bu. Endi mana bu yerga pechkalarimni qo'yaman. Yana olma yeb olaman, qornim ochyapti. Issiqda endi qishloqlar kelsa bo'ldi. U kayf etib yuramiz. Qishloqlar, qishloqi. Nima? Bunkerga kirasanmi? Yo'q, bizlar terlamayapmiz. Iye! Shuncha issiqda, odam buda вообще так issiq. Slime block. Men Bedrockda o'ynayapman hozir, lekin au, oyog'im sinayin dedi, lekin oyog'im. Tez muz qoldi 64 ta muzlar. Men bo'ldi, qishloqqa пошёл нахуй. Kelmasa kelmasin, menga похуй. Issiq judayam. Bu kunda manimcha bir kun bo'lyapti bugun. Yadroli muz, issiq bo'ldi. Endi men uxlayman. Qani uxlayman. Hamma mayli, bugungi video yetadi. Issiqda oz olaman-u. Keyingi video chiqishini xohlasanglar like bosib, kanalga obuna bo'lib, qo'ng'iroq tugmasini bosib qo'yinglar. Shunda bizlar ham Shavkat bilan buni qorli qilamiz. Qani unda xayr, sog' salomat bo'ling.